Assalomu alaykum, avvalambor xush kelibsizlar bizani taqdirlash marosimimizga. Barcha bolajonlarni xalqaro mental arifmetika bo'yicha Abakus 2021 musobaqasiga qatnashib, yuqori natijalarni ko'rsatganingizlar bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. 22 davlat, O'zbekistondan ham boshqa ishtirokchilar bo'ldi. 5 bolamiz kuchli 10-talikka kirishgan, 1 bolamiz 3-chi o'rinni olishgan. Sizlar bilan target jamoamiz faxrlanadi. Avvalambor xush kelibsizlar bizani taqdirlash marosimimizga. Barcha bolajonlarni 23 may kuni xalqaro mental arifmetika bo'yicha Abakus 2021 musobaqasiga qatnashib, yuqori natijalarni ko'rsatganingizlar bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Rahmat sizlarga. Avvalgi 22 davlat Yevropani, Litva, Latviya, Ирландия, Шотландия, Англия, Германия, хамда Америка давлатлардан, Вашингтон, Нью-Йорк, шу билан бир қаторда Куайт, Дубай, Кыргызстан, Тоджикистон, хамда Ўзбекистон давлат қатнашди. Ўзбекистондан ҳам бошқа волонтёрлар бўлди, иштирокчилар. Лекин бизнинг таргет ўқувчиларимиз юқори натижаларни олиб 5 bolamiz kuchli 10-talikka kirishgan, 1 bolamiz 3-chi o'rinni olishgan. O'sha 3-chi o'rinni olgan bolamiz oramizda. Tabriklab qolamiz. Har bitta bolamizni 1061 bola ichidan qatnashib, shunaqangi jasorat bilan ishtirok etib, shunaqangi o'rinlarni olganligi va o'ziga ishonch bilan qatnashib, birinchi qadamni muvaffaqiyatli o'tgani bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Sizlarga birinchi o'rinda kattakon rahmatimizni aytib qolamiz. Sizlar bilan target jamoamiz faxrlanadi. Sizlarga kattakon rahmat, shunaqa farzandni dunyoga keltirib, tarbiyalab va bizga shunaqangi zo'r kadrlar, zo'r chempionlarni yetkazib berganingiz uchun kattakon rahmat. Endi har bir bolamizni men bitta-bitta chaqiraman. Har birini o'zini kubiklari, ism familiyasi yozilgan kubikchalari bor va shu bilan bir qatorda Target o'quv markazi o'zini minnatdorchilik xatini, ya'ni minnatdorchilik sertifikatini va shu bilan bir qatorda Yevropa davlatidagi partnyorimiz Abakus kompaniyasini logotipi hamda o'zimizni Moskvadagi hamkorimiz Abakus kompaniyasi, ya'ni assotsiatsiyasini logotipi tushirilgan diplom bilan, ya'ni sertifikat bilan taqdirlaymiz. Birinchi ishtirokchimiz Abdunazarova Nilufar. Мехрангиз. Шублан бир қаторда ноодатий математика юнальши бойча, дунё бойча 3-чи орунни эгеллаган окувчимизи Хабибуллаев Бехруз. Bu bolamiz kelayotganlariga atigi 3-4 oy bo'ldi, Shahmizopa? 3-4 oy bo'ldi, hali unaqa ko'p bo'lgani yo'q. Lekin dunyo bo'yicha 2 yo'nalishda, birinchi yo'nalish bo'yicha mental arifmetika bo'yicha kuchli 10-talikda 8-chi o'rinni egallab turibdilar. 270 tadan oshiq bola ichidan
va noodatiy matematika bo'yicha 3-chi o'rinni egalladilar. O'zbekiston bo'yicha 1-chi. Chilonzor filialidan Xilolpamni o'quvchilari. Xo'p, Burxanov Jamshid. Кичкина o'quvchimiz, hali bog'cha yoshidagi, hali maktabga chiqmagan kichkina o'quvchimiz bor. Hali ularga ham 1 yil bo'lmadi. Lekin bundan tashqari ular hozir ko'paytiruv amallarini bajarib, endi deleniyaga o'tish arafasida turibdilar, ya'ni buluvga. Biz ularni chaqirib qolamiz. Yusupov Davlat, 180 ball olib. O'zbekiston bo'yicha yuqori ko'rsatkichni egalladilar. Uch oylik natija va 190 balli qo'lga kiritgan o'quvchimiz просто birda qatnashgan. Natijalari biz unchalik natija kutmagandik. Kamroq bo'ladi, o'rin emas, umuman natijasi 100 ga ham yetmasa kerak deb o'ylagandik, lekin natijamiz juda ham zo'r bo'lgan. Sabirov Behruz. Navbatdagi ishtirokchimiz Chilonzor filialimizdan Tursun va Munisa. Zo'r natija bilan. Salom tabriklayman. Keyingi ishtirokchimiz Zufar, tabriklayman. Ana. Bor. Keyingi ishtirokchimiz Xo'jayor va Ruxsora. Davomli bo'lsin. Birinchi o'rinda nasib qilsin ilohim. Молодец. Zo'r. Ko'z sevmasin. Navbatdagi o'quvchimiz Mirza Abdullayev Abdulla. Umidapamni kichkina o'quvchilari, birinchi o'quvchilari yaxshi natijalar ko'rsatib, birinchi marta jahon olimpiadasiga qatnashib, yaxshi natijalar ko'rsatgan Mahamadov Timur. Yuzimizga aylanib kelayotgan kuchli o'quvchimiz bor orqalarida. Tinimsiz harakatlar bilan talantdagi musobaqalarni o'rin olgan o'quvchilarimizdan bittasi. Hozir kunda juda ham bir tirishib harakat qilib o'qiyotgan va bizani haqiqiy yulduzchamiz, kichik yulduzchalarimizdan biriga aylangan o'quvchimiz kuchli 10 talikdan dunyo bo'yicha 8-chi o'rinni egalladilar. Bu 300 dan oshiq bola ichidan juda ham zo'r natija. 8-chi o'rinda O'zbekiston bo'yicha 1-chi o'rinni egallab turibdilar. Akromov Muhammad Aliqon. Ochilishdagi kichkina bolalarimizdan yana biri Sergeli filialimizdan
ishtirokchisi. Kichkina ko'p gapiradigan bolachamiz. Rustam Fazilbek. Salom. Shuni. Bunisini ham ishlab oling. Ehtiyot bo'ling. Yaxshi keling. Rasmga tushib oling. Chop-chop tashabsiz-da? Azgina kutmam sizlarda. Birinchi yutug'i bularni hammasini. Sizlarni roditellarni, ayniqsa ota-onalarni motivatsiyasi kuchli bo'ladi. Agar sizlar qanaqadir motivatsiya bersangiz, bola sizlarga qarab talpinib, sizlardan kuch quvvat olib, shijoat bilan bizaniki uch narsa emas, asosiysi sizlarniki. Navbatdagi o'quvchimiz Nodir Abdurahmon. Yana bitta o'quvchimiz bor, hozir o'zlari biyoda yo'li, Tailand bo'yicha kuchli master yo'nalishi bo'yicha 3-chi o'rinni egallab kelgan o'quvchimiz. Hozir bo'tda emaslar, lekin shunaqangi shijoat bilan kirishib harakat qildilar. Natijalari zo'r, lekin o'zlari yo'li, ketib qoptilar dam olishga. Shuning uchun oyjonlarni chaqirib qolamiz. Yashina va Zulhayo. Sağ olun. Brat 2 bo'yicha qatnashib, yuqori natijani qo'lga kiritgan, lekin shu bilan bir qatorda hech ham tinmaydigan, doim videolarni men kuzatib turaman shu qizchamizni. Instagramda ham, Facebookda ham ustozlar aktiv videolarni olib tashlab turadilar. Keyingi safar xudo xolisa bundan ham yuqori natijalarni kutib qolamiz. Abduaziz va Masuda Bonu. Salom tabriklayman. Asli uch oling. Ural Fasadbek. Rasmiy uch oling. To'xta. Qani? Tabriklayman. Ural Fahrorbek. Bizani ustozlarimiz bor. Ustozlarimizga alohida tashakkurnoma qildirdik va ularni hozir chaqirib taqdirlab qo'yamiz. Kamil va Lolapa. Undan ham yuqori natijalarni kutib qolamiz. Rahmat, rahmat. Rahmat hammaga. Birinchi marta qo'rqmasdan tushunib yurasiz. Qo'shilib kelib. Yutarmikin, qilolarmikin deb savollarni menga beradigan ustozimiz Mansur va Umida Pamla. Jamoamiz nomidan, jamoamiz nomidan mabodo qanaqadir kamchiliklar bo'lsa, birinchi martasiga ming bor uzrimizdan so'raymiz. Keyingi gal bo'ladigan chempionatlarda albatta bundanda yuqori natijalarni olib, jahon arenalarini har bir o'quvchimizni munosib ravishda egallashlarini tilab qolarmiz va duodamiz. Assalomu alaykum. Qizim Aminaxon, pashti 6 oydan beri boryapti. O'qituvchimizga Hilola Muradovna ularga kattakon rahmat. Bolalarimizdan juda yaxshi o'qitib beryaptilar. Qizim xursand bo'lib, har kuni o'qishiga borib kelyapti. O'qituvchisiga rahmat Hilola Muradovnaga. Mana. Bularga rahmat kattakon.
Thank you.